Assalomu alaykum Temirbek. O'zingizni tanishtiring. Xo'p. Men ismim Temurbek Madrahimov. Ofis dasturlarida ishlash kursi bo'yicha o'qituvchi bo'lib, Datok markazida ishlayman. Xo'p. Bu sohada necha yillik tajribaga egasiz? Bu sohada men 2 yildan beri ya'ni faoliyat yuritaman. Shu soha bo'yicha, ya'ni shu sohaning ichida yuribman, desam bo'ladi. O'quvchilarga bu sohani necha yoshdan boshlab o'rganishni maslahat berasiz? O'quvchilarga bu sohani endi 7 yoshdan boshlasalar ham bo'ladi, endi farqi yo'q. Ya'ni o'rganishga bog'liq, miyasi aralashishga bog'liq. Xo'p, bu soha o'zi kompyuter savodxonligidan aytsak ham bo'ladi va bu ofis dasturlari kompyuterni даже 0 dan boshlab o'rganishdan. Shuning uchun 14 yoshdan 7 yoshdan farqi yo'q. Bu sohada o'qish kimlarga foydali bo'ladi? Bu sohada o'qish men tavsiya qilardim o'zi aslida agarda kompyuterni o'rganish qiziqadiganlar bo'lsa, bu sohada o'qib biladilar. Ya'ni aytganimdek, kompyuter savodxonligi deb ham nima qilsak bo'ladi, o'qisalar bo'ladi. Ya'ni 0 dan boshlab o'qish va keyingisi misol uchun любой bir kompaniya yoki bir firmalarga boradigan bo'lsalar ham yoki zavodlarga boradigan bo'lsalar ham kerak bo'lsa shu yerlarda kompyuterni bilasanmi degan savollar javob bo'lib biladi. Ya'ni misol ular kompyuterni bilasanmi degan joyinda Word bilan Excel so'ragan bo'ladilar. Ya'ni bu yerda biza Word, Excel, PowerPointni mukammal o'rgatib beramiz. Yo'l va boshqa xarajatlarni qilmasdan ishlash mumkinmi? Bu sohada qancha daromad topish mumkin? Bu savollar misol uchun aytganimning oddiy bir firmalar yoki bir kompaniyalar biznes nalarida ishlashlari mumkin va bu soha bo'yicha 3 million, 2 million, ba'zi 4 milliondan chiqishi mumkin oylik. Va bu sohani uyda o'tirib ishlab bo'lmaydi, lekin bu sohani bilganingizdan keyin sizni любой bir kompaniya bo'lsangiz ish olib beradilar. Buni o'rganish uchun oldindan qanday bilim va salohiyat talab qilinadi? Ya'ni bu sohani o'rganish uchun, ya'ni Word, Excel, PowerPoint o'rganish uchun oldindan salohiyat shart emas, prosta bu sohani даже o'z kompyuterni o'zini ishlatishga qiziqsalar ham bo'ldi va o'zlarinda maqsadlari bo'lsa bo'ldi. Shu maqsadlarga qarab boraveradilar. Shu paytgacha bu sohani qancha odamga o'rgatdingiz va qanchasi o'z ishida muvaffaqiyatga erishdi? Bu soha bo'yicha men ko'pgina guruhlarni, ya'ni ko'pgina guruhlarni bitirib, kollarimdan sertifikat berib berdim va bu soha bo'yicha meni 20 yoki shunga yaqin o'quvchilarim ishga kirdi deb aytib bilaman. Kursni o'rgatishdan maqsadim siz jismoniy mehnat etishingizni hojat qilmasin. Siz aqlingizni ham ishlatib, любой bir firmalarda, har qanday bir firmalarda ishlab, kompyuterda o'tirib ham ishlash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Kursda o'qib chiqqanlarning eng ko'p qiladigan xatosi? Kursda o'qib chiqqanlarning eng qiladigan xatosi bu ko'pincha ulardan so'raladigani, misol ishga kirganda Excel so'raladi. Lekin ular Wordni yodidan chiqarib berish yoki PowerPoint yodidan chiqarib berish mumkin, lekin yaxshilab o'ylab ko'rsa, Word bilan PowerPoint ham bu qo'shimcha daromad deb ham ishlasak bo'ladi. Yaxshilab o'ylab ko'rsak. Dataga kelmoqchi bo'lganlarga maslahatingiz? Dataga kelmoqchi bo'lganlarga mana maslahatim, bu yaxshilab fikrlab ko'ringda. Misol maktabda olgan bilimimiz bizani ishda ishlashimizga yordam bermaydi. Lekin data o'quv markazida agarda o'qiydigan bo'lsak, xohlagan bir kasbda agarda o'qiydigan bo'lsak, bu bizlarga ko'nikma beradi. Ya'ni maktabda bilim berilsa, data o'quv markazida hunar o'rgatiladi. Ya'ni bu yerdan siz ishlash darajasida bo'lib chiqib ketasiz. Eng oxirgi savolimiz, esingizda qolgan 3-ta o'quvchini ismlarini yoki biron bir qiziq voqea bo'lsa aytib bering. Esimda qolgan 3-ta o'quvchi. Boboxon dedi, o'quvchim bor edi, Ismoil Boboxon. U o'quvchi shu darsda ko'p gaplab o'tiradi. Lekin ko'p gaplashishining sababi, menga o'rgating, menga o'rgating deb gaplab o'tiradigan gap edi. Ya'ni, ruxsat bering, menga o'rgating dedi. Shu bilan yodda qolib ketgan. Ili Atxam dedi, o'quvchim bor edi, ya'ni o'zini maqsad qo'yganlardan biri edi. Ofis dasturlarini bitirib, men shu soha bo'yicha ishlab bilamanmi dedi. Ya'ni boshqa sohalardan ham o'qisam chiqib oladi deb qiziqib o'zini maqsad qo'yganlardan biri edi. Shuning uchun ular eng qiziqqanlar уже miyamizda qoladiganlar, to'g'ri? Ana shuncha. Yana 3 kun didan o'quvchimiz bor edi. Keyin даже hammasi yodda qolib ketgan. Demak, juda ko'p o'quvchilaringiz esingizda qolgan. Sanab oxiriga yetib bo'lmaydi. Ko'pisi. Xo'p, katta rahmat Temirbek, ishlaringizga omad.
Rahmet.